Опять kech qoldik, опять kech qoldik. Assalomu alaykum. Ey Xudo, vohli vohli, man ham olib borarmikinman bolamni, a? Yana kech qoldik, a, dodo? Kim bilib kech qoldik? Voy! Nima qildim man? Nima qildim, qo'lingizali? Nima qildim? Nimani deb kech qolasan? Ayam. Man tayyorlanib, kiyinib, bo'yansam, "Uf, kech qoldik, oyi", deydi. Orqa konditsioner yoqib beraymi, dodosh? Isib ketyapsizmi? "Kech qoldik-ku, oyi", deydi. Xo'jayim. Yana kech qoldik deb yugurib chiqamiz endi. Jiyanlarim bilan bitta gruppaga borishyapti-da. Akamni bolalari ham, tog'am o'g'lining bolalari ham.